xo'sh varni ko'rdim penalti penalti bekobodliklar foydasiga mana endi takroriy lavha oyoqdan ko'tarildi qo'l yuqoriga ko'tarilayotgan vaziyat ya'ni to'p jarima maydoni markaziga yoki darvoza tomonga ketyapti hujumhar hujum yo'nalishida to'p ruxsat bor gol gol uryapti bektemir abdumannonov hisob ochilyapti var ham ishga tushdi mana bu yerda yaxshi pas norxonov endi o'tkirroq burchak bu pas berish variantini ko'radi shohruz pas kuzatma bo'ldi bu yerda havodan jo'rabek kuchli zarba bor ortga qoldirdi mana bu rikashetli zarba super gol rikoshet yordam beryapti sog'diyonaga va taym oxirida hisobni tenglashtirib ketyapti baqoyev shogirdlari keyinchalik norxonov norxonov ham men zarba berishim kerak nuqtani men qo'yishim kerak demadi u o'zidanda qulayroq bo'lgan sheriklarni qidirdi mana bu yerda esa manazarovning zarbasi kimga tegdi endi metallurg himoyachilar ham hozir aliqulovgam xo'sh aliqulovning tizzasiga 16 metrlik mana yigirma birinchi raqam abdujalil manazarov nahotki so'g'diyona uchun penalti belgilanishiga sabab bo'lsa penalti abdujalil manazarovga sariq Mitrovich hamda abdumannonov dueli so'nggi daqiqalarda juda og'ir ikkala futbolchiga ham abdumannonov bu safar ham adashmadi ikkiyu bir to'qson plyus oltinchi daqiqada bekobodliklar hisobida oldinga chiqyapti kanalimizga gollar va yangiliklar o'tkazib o'tqazmali uchun kanalga obuna tugmachasini hamda bitta video tagidagi bitta layk bosib qo'ying hamda qo'ng'iroqchani ustidagini ham bosib qo'ying